Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. May xavfsiz kuzatib borayotganlar, bugungi video obzorimizda reklama asosida bo'ladi. To'g'ridan-to'g'ri mulk egasining telefon raqamini yozib qo'yamiz. Bemalol shu telefon raqamiga murojaat qilishingiz mumkin. Olmazor tumani Medgaradok Berudiy to'yxonasiga yaqin joyda joylashgan 5 xonali kvartira umumiy kvadraturasi 205 kvadratni tashkil qiladi. Shu 5 ta xonadan 2 tasi zalga ajratilgan va 3 tasi yotoqxona. 4 qavatli dommi, 4-chi qavatida joylashgan 5 xonali kvartira. Bu ko'rib turgan joyingiz zal, zal razmeri uzunasiga 8 metr va eniga 5 metrni tashkil qiladi. Bu kvartirada 2 ta balkon bor. 2 ta balkonning razmeri bir xil, 2 ga 8. Bu domda faqatgina 4 ta kvartira shu kvadraturada. Ya'ni 205 kvadratdan. Shunaqa neobichniy planirovkadagi kvartira. Bu joyda mana xonalarni joylash tartibini ko'rishingiz mumkin. To'g'rida 2 ga 3 razmerli xona garderob uchun ajratilgan, yonida ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxona. Bu joyda bu kvartiradagi 2-chi zal razmeri 5 ga 4. Bu zalni hozir ko'rdingiz, 2-chi zalni razmeri 8 ga 5 va yana 2 ta yotoqxona. To'g'rida yuvinish xonasi, bu joyda podyezddan kirib kelish, prixoshka. Prixoshkadan kirganda o'ng tarafda oshxona joylashgan, yonida hojatxona. Koridorni eniga razmeri 2,5 metr. Demak, oshxonadan boshlaymiz. Ovqatlanish uchun mo'ljallangan xona. Oldida kuxna. Bu kvartiradagi 2-chi balkon. Aytib o'tganimizdek, bu balkonning razmeri ham 2 ga 8. Joyda hojatxona joylashgan. Domofonli o'rnatilgan va tepalik polga o'tkazilgan shu datchik orqali harorat regulirovka qilinadi. Bu joyda yuvinish xonasi joylashgan. Bolalar uchun 2 ta yotoqxona ajratilgan. Bu yotoqxonaning razmeri uzunasiga 5 metr va eniga 3 metrni tashkil qiladi. Bolalar uchun ajratilgan 2-chi yotoqxona, bu xonaning razmeri uzunasiga 5 metr va eniga 4 metrni tashkil qiladi. Bu xonani ko'rdingiz, zal. Va bu joyda yana bitta kichikroq zal bor. Zallar razmeri 5 ga 4. Bu xona ota-onaligi yotoqxona sifatida xizmat qiladi. Bu xonaning razmeri ham boshqa xonaliga o'xshab 5 ga 4. Uchta xonani razmeri bir xil. Bu joyda 2 ga 3 razmerli xona bor. Garderob sifatida foydalanishadi. Demak, bu kvartira Olmazor tumani Medgaradokda joylashgan 205 kvadrat metrga
ega bo'lgan kvartira. 4 qavatli domni 4-chi qavatida joylashgan. 5 ta xonasi bor, 2 ta zal, 3 ta yotoqxona, 2 ta balkon. Bu kvartiraga qiziqadiganlar mulk egasining telefon raqamini yozib qo'yamiz, to'g'ridan-to'g'ri murojaat qilishingiz mumkin.